Moskvadagi mashinamiz mana, aka ukalar. Kimda kim ketmoqchi bo'lsa, Captiva, aka ukalar. O'zbekistonda 12 ta viloyatiga pochta xizmatlari ham bor mana, hozir обзор qilib beraman. Elyor aka, ko'rishamiz. Damda oling, aka. Mana ishonchli nomerlar ekranga qo'yamiz. Moskvadan O'zbekistonda 12 ta viloyatiga taksi xizmatlari mana, aka ukalar. Aloqaga chiqaverasizlar mana. Laykni, подписка ni bosib qo'yaverasizlar. Tanish bilishlarga uzatinglar. Aloqaga chiqaveringlar mana. Ishonchli nomerlar ekranda. Cobalt, Captiva, shunday mashinalar, Naval, shu YouTube kanalni ichiga kirib ko'rsanglar, qo'yib boryapmiz. Barcha ketayotgan mashinalar, aka ukalar. Ekranda ishonchli nomerlar bilan bog'lanaverasizlar mana. Чётко qilib обзор qilib beryapman Captivani. Shay holatda mana O'zbekistonda 12 ta viloyatiga, Qashqadaryo, Surxondaryo, Buxoro, O'zbekistonda xullas 12 ta viloyatiga taksi xizmatlari, akalar, mana. Captivamiz идеальный состояние da Captiva. YouTube'da ham bizni nomerlarni o'g'irlashib qo'yishib yuboryapti, aka ukalar. Ogoh bo'lasizlar mana. Прямой водитель ni, старший si nomerlarini qoldiramiz, aka ukalar. O'rtada hech qanaqa o'rtakash, portakash yo'q. Aloqaga chiqaverasizlar.